Bonuslarimiz to'g'risida aytamiz. Kelin kuyov stoli, san'atkorlarimiz stoli, san'atkorlar, karnay, surnay va kelin kuyovlarimizni korteji, qudalarga avtobus hamda mana bu светомузыка lar, оформление, xullas, barchasi sizga shundoq to'yxona ma'muriyati tomonidan bonus qilib beriladi. Shoshiling, biz sizni kutmoqdamiz. 35 million 200 kishiga aynan siz xohlagandek didda, siz xohlagandek chiroyli holatda dasturxon tuzalishi mumkin bo'ladi. 22 xil masalliq. Xohlasangiz dasturxoningizni mana bu rangda, xohlasangiz ko'k rangda qilib beramiz. Assalomu alaykum, aziz to'y qatnashchilari, assalomu alaykum, aziz mehmonjonlar. Bir e'lonni sizga aytib o'tmoqchiman to'yimiz boshlanishidan oldin. Kimyo restorani 140 ming so'mdan kishi boshiga to'yni e'lon qilishyapti. Har bir dasturxonimizda bir kishiga 140 ming so'm bo'lib ketdi. To'yni tezlashtirishga harakat qiling va biz kunlarni berkitib boryapmiz. Mabodo kelib qolsangiz, "O, farzandimizni to'yi bor, 200 kishilik, 28 millionligini tanlaganmiz" deb qolsanglar, biz u kunni berkitib qo'yganmiz desak, siz xafa bo'lib qolishingiz mumkin. O'shaning uchun tezlashinglar, biz telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yganmiz. Bemalol shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va layk bosishni ham unutmanglar, azizlar. Aytib qo'yavering. Pul qistirishni unutmaysizlar-yu. Layk bosishni ham unutmanglar, bo'ptimi? Darhol to'y qilaman deganlarga buni samolyotcha qilib uchirib yuboringlar. Tezroq kelsin. Biz Kimyo restoranda kutyapmiz sizni. Keling, kuyovlar, marhamat, sahnaga.